Salam sizlər brotherlar. Salam aleykum. Assalamu aleykum. Yana urush, Rossiya, safarbarlik mavzusi. Игрушки закончились. Вы все. Endi mana shunday bu kunuzda aytyapti. Rossiyadan o'sha ko'plab odamlar Rossiyani rus fuqarolari tark etyapti ekan, o'z fuqarolari. Lekin migrantlar tark etayotgan yo'q, migrantlar kirib kelyapti. O'zbekiston fuqarolari Rossiya kirib kelyapti kecha. Mas, bir o'sha kungina kirib kelibdi bitta yigit. 3 oylik kelinchak taylar o'tiribdi mana shu yerga. Kelay. Cho'yli kelinchak taylab kelib o'tiribdi. Bir yigit. Juda ham ko'p O'zbekiston fuqarolari, o'zbeklar juda ham ko'p Rossiyada yuribdi, ketmaydi. Ketmaymiz, xullas, men ham ketmayman, masalan. Men ham ketayotganim yo'q. Ko'plar maslahat beradi, chiqib ketinglar, chiqib ketinglar. Hatto migrantlar o'zini arqa yo'q. Endi chiqib ketishni iloji yo'q. To'g'rimi? Chiqib ketishni iloji bo'lganda chiqib ketish uchun O'zbekistonda ahvol yaxshi bo'lish kerak. Chiqib ketish uchun o'sha hamma ishlash kerak. Bu yerda onayni deb haqorat qilib, so'kib, rasvo bir hokim ishlamaslik kerak derdi O'zbekistonda. Bizani kim boshqaryapti? Mana bularni bilishimiz kerak-da migrantlar. Chiqib ketishimiz uchun. Hozir mana shunday ahvolda qolmasligimiz uchun. Millionlab o'zbekistonliklar Rossiyaning hududida qolib ketmasligi uchun. Bunday olganda majbur qolib ketadi bu, chunki O'zbekistonga borsa nima bo'ladi? Ocharchilik bo'ladi. Endi Alloh rizqini beradi-yu, lekin hozir kelyapti-da baribir. O'zbekistonda yashalmay kelyapti. Chunki poraxo'r hokim o'sha o'rnida o'tiribdi u. Poraxo'r hokimni Mirziyoyev tayinlagan poraxo'r hokim. Pora oladi o'sha hokim. Mirziyoyev tayinlayapti, go'yoki bilmaydi, go'yoki nima? Lekin o'zi tayinlagan odamni qanday bilmaydi? Bilmasa mana aytganmiz-ku. Qachon qaytamiz masalan? Hozir urush holatida, urushga hozir guvullab o'zbeklarni tiqsa nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Mobilizatsiya. O'zbeklar chiqib ketayotgani yo'q. O'zbeklar chiqib ketayotgani yo'q, hali Rossiya hududida turibdi. Uni ustiga ko'plam bir xillarni kecha men so'rayapman. Bitta yigitni ko'rib qoldim. Kecha emas, o'sha kuni bir hafta oldinmi, ikki hafta oldin. Qarang, o'zini dokumenti yo'q, xotinini dokumenti yo'q. Bitta chaqaloq, ikkiga kirgan bolasi bor ekan. Xotini yana homilador ekan. U bolalariga ham dokument qila olmaydi, o'zini dokumenti bo'lmaganidan keyin. Agar o'zlari chiqib ketsa ham, bolachalarni Rossiya chegarasidan olib chiqib ketib bo'lmaydi. Nima bo'lasa, olib qoladi agar deydi bizani. Chiqarib yuborasiz, deport qilib yuborsangiz. Agar o'zi chiqib ketib, qaytib kelib olib ketaman desa qo'ymaydi, chunki ikkita bolasi Rossiya chegaradan o'tkazmaydi ikkita bolasi. O'zlarini 10 yilda deport qilib yuboradi. Chunki bez dokument yuribdi. Kamida 10 yilga deport qiladi. Puli bo'lmagan, boshqa bo'lmagan, o'zi loqaytam bo'lgan biroz. Shunday odamni ko'rdim. Siz harakat qiling. Pulim olay deydi, yo'ldan buyoqdan pulim olay. To'g'ri tushundim mana, puli ham yo'qdi. Lekin konsulstvoga yo boshqaga o'sha dokument qilishlarni yengillashtirish kerak. Bu bitta qog'oz dokument. Hech narsa emas bu. Bitta qog'oz. Bitta qog'oz. Qog'oz bo'lmasa iloji yo'q. O'sha ikkita bolani o'sha qog'ozni qadri balandda. Yonida radnoy otasi turibdi, geni bilan med ekspertizadan o'tkazsa ham o'sha onav chiqadi. Haqiqiy tuqqan onasi, haqiqiy otasi chiqadi o'shalar. Lekin uni bunday qilib, o'shanday qilib nima qilinmaydi. Endi ular sudga berishdi ham, boshqani ham ko'p narsalarni bilmaydi hamda u xalqimiz o'sha huquqiy savodxonlik deydi, u narsalar ham yo'qda. O'zi
O'sha davrlarda o'ylab qolasan, islom davrida agar siz musulmon bo'lsangiz, sizga hujjat ham, qog'oz ham so'ramagan. Hazrat Umar davrida bo'lib, Hazrat Umar roziyallohu anhu ni ayollari kelib nima qiladi-yu? Bir ayol tug'dirib oladi. Qarang, o'sha yerda hujjat ham so'ramaydi. Bitta musulmon bo'ldi, shunday. O insonning qadr-qimmati juda baland bo'ladi. Xullas, islomda shunday. Islom faqat yaxshilik. Islom faqat yaxshilikda. Lekin o'sha islomga qarab yurganimiz yo'q-da, hech kim yurmaydi-da. Benamozmiz, betahoratmiz. To'g'rimi? Ko'proq siz endi benamoz, betahoratsiz. Ye uyassiz, uyassiz. Benamoz, betahorat. Yuradi. İşimiz orqaga ketaveradi. Xullas, mana shunday gap. Rossiyadagi ahvol, vaziyat u qadar yengil vaziyat emas. Korrupsiya to'xtamaydi, O'zbekistonda to'xtamaydi. Bir vaqtlar Koreya xalqi, Koreyslar hozir Janubiy Koreya deydi-ku, o deydi, Samsung, Daewoo. Hamma rivojlangan davlat. Ana shu yerda xalqi endi o'shanday bizadek xuddi migrant bo'lib chiqib ketgan. Lekin xalq harakat qilganda Xalq yurganda oldiga qarab. Mana shu botqoqdan chiqib ketishga xalq o'zi harakat qilganda. O'sha diktator prezidentini yo'q qilgan, o'sha diktator deydi, zolim deydi, prezidentini yo'q qilgan. O'sha hukumatni o'g'darib taylaganda. Shundan keyin qutulib qolgan. Mana hozir koreyslar hozir yaxshi yashayapti, ko'rib turibsizlar. Qanday yaxshi yashayotgan. Yo'q, bizaga sukangni shoqishmi, umrining oxirigacha bo'ladi. Chunki prezident aytgan. O'sha hokimni bo'ynidan bo'g'ib olish mumkin-ku. Yo'q qilish mumkin-ku. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shu botqoqdan chiqmaslikka harakat qilsak, chiqmaymiz botqoqdan. Mana shu botqoqqa botib yotaveramiz. Najosatga, axlatdan chiqolmaymiz. Namozga o't, o'lib qolasan, namozga o'tsang. O't tahoratini qiling. Katta-katta 50 dan 60 dan o'tgan odam gemoroy bo'lib Tahorat qilmay, betahorat bo'lib yuraveradi. Bu betahorat odam senga hokimlik ham qiladi. Hokim bo'ladi, mansabdor bo'ladi, mahalla raisi bo'ladi. Bilasanmi, mahalla raisi bo'lsang, tahoratini qilsang. Amal e'tiqodim qo'ymaydi seni mahalla raisi bo'lishingga. Qarshi turadi. Bu musulmon odamman. Sen benamoz, betahorat, uyatsiz. Polani olib bergansan-da u. Bo'lgansan. Vaziyat jiddiy birodarlar. O'zimiz harakat qilaylik, ey migrant. Ahvolimiz jiddiy, mana bu bekorga bitta odam yetishmasa. Odam yetishmasligi mumkin. Bu bugun etta tugab qolayotgani yo'q. Bugun etta tugayotgani yo'q. O'zbekiston hukumat sizni himoya qila olmaydi. Qisqa iqtisodiy jihatdan himoya qilish kerak edi hozir. Bu poraxo'r hokim qanday sizni himoya qiladi? Siz uni yo'qotishimiz kerak. O'rniga bir yaxshi erkakni tayinlashimiz kerak. U mana shunday o'zgaradi, bo'lmasa o'zgarmaydi, birodarlar. Birodarlar, o'zgarmaydi. O'zgarmaydi. Biz dinga qaytamiz, Alloh diniga qaytamiz, ishimiz o'zgaradi. Hozir bir joyga chiqib ketdik. Qayerga chiqib ketadi? Ko'p uning pasporti o'sha kuni borsa Endi shunday tuyuladi, o'zi mazorga borsang ko'p mazor va kasalxonaga borsang faqat odamlar kasaldek bo'lib ko'rinadi. Endi o'sha yerga borsam juda ham ko'pda, o'sha dokumenti yo'q, ko'p pasportda yurgan, zagran pasporti yo'q, ya'ni nima deydi, xorijga chiqish pasporti yo'q. Juda ham ko'pda. Uni tez-tez tashkillashtirish kerak, arzonlashtirish kerak o'zini fuqarolariga. Bu himoyasiga o'tish kerak. U qara o'tirish kerak. Mana Rossiyada shunday bo'lyapti. Aqsh Rossiya degani bu sani 1 million 2 million odaming bor davlat degani. O'zbekistonning 1 million 2 million odami shu Rossiyada yuribdi hozir. Yuribmiz. Bitta yaxshi tarafi ham bor, o'sha kuni elchixonaning vakillari borib, sizlarni hech kim majbur qilmayaptimi urushga debdi qamalganlar. Murod aka nima aytdi-ku, o'sha postini o'qib qoldim.
Lekin nima qilish kerakda baribir? O'zimiz ham harakat qilishimiz kerakda. Bitta elchixona. Elchixonaning vakili nima deyish kerak? Tushuntirish kerak odamlarga, xalqqa. Shunaqa shunaqa. Tezroq kerak. Loj borsa shu dokumentlarni to'g'rilab berish kerak. Hujjatlarni to'g'rilash kerak. Hujjat yo'qlar. Qolganlar ham bo'ldi og'aylar. O'zingni tinchingni to urush o'tkinicha kutib turish kerak edi, lekin iloj yo'q. Haqiqatan ham urush bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, kunda non yeymiz, choy ichamiz. Xullas mana shunday gap. Chiqib ketishdi, chiqib ketish kerak, to'g'rimi? Endi asta-asta uyga qaytar qilish kerak. Migrantlar harakat qilishimiz kerak. Mana Janubiy Koreya ahvoli bizanikidan og'ir ahvolda bo'lgan. To'g'ri, odam o'lgan. Hozir odam o'lyapti. Otib taylayapti bizlar. O'lmaganingda nima qilyapsan? Itdek xor bo'lyapsan-ku. Hozir urushda yo bir hozir eshitayotgan bo'lsanglar, yadrli deydi, atom bombasi. Nima ballolar deb gapiryapti dunyoda? Gap bo'lyapti shunaqa. Kim itta narsa debdi. Atom bombasi portlasa, o'zbeklarni ham o'sha metro petrolarda qabul qiladimi debdi. Endi metrolarda bo'lsa, radiatsiya o'tmaydi, o'sha ta'sir yo'qoladi, toki o'sha bir portlaganda, portlagan vaqtda juda kuchli bo'ladi. Soat o'tavergan sari o'sha radiatsiya tarqab ketadi. Undan keyin ma'lum bu 1 soat, 2, 3, 5 kun o'tgandan keyin asta-asta insonga ta'siri xullas qochib olish uchun bir imkoniyat bo'ladi, tirik qolish uchun o'sha metroda jon saqlash mumkin. O'shanday holatda metroga migrantlarni ham kirgizamiz desa, yo'q debdi. Elchixona xodimidan bittasidan so'rasa. Birinchi o'rinda o'zini xalqini himoya qiladi debdi. Endi favqulodda shunday bo'lishi ham mumkin-da, hozir bilib olmaydik. Nima bo'lishini. Eshitayotgan bo'lsanglar, shunaqa bir insoniyatni ustida bir nima bo'lyapti-yu? Mana shunday gap so'zlarni ham gapirilyapti. Uni davlat rahbarlari gapiryapti, kichik odamlar gapirayotgani yo'q. O'shanday ekan millionlagan xalqda 1 million 700 ming, 1 million 800 ming bo'lsa, mana shuncha xalqni xavfsizligini o'ylash kerak berga. Kakillab o'tirmaslik kerak berga. Mayli selektorni 6 soat, 9 soat qilib. Malilik qilish kerak. Bo'shat, bo'shat. Yo'qat, bo'shat. Agar shu tilla tug'ib berayotgan bo'lsa ham bo'shat o'sha hokimingni. Nima qilasan hokimingni? Tayinlagan hokiming vazifasini bajarolmayapti. Bu hokimingiz bo'shatib, bo'shatib o'rniga qo'ying bitta bir vijdonli namozxonni qo'ying qani. Uni ko'ziga borki Surxondaryo masalan, Surxondaryoda uni ayni deb haqorat qilyapti. Uni u nimaga Surxondaryoni xalq yo Qashqadaryoda bo'lsa kimni qo'yib qo'yibdi desa, bitta tamojnini boshlig'ini olib qo'yib qo'yibdi. Kimni qo'yib qo'yibdi desa, yana bu masalan hozir keng mavzuda edi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana shunday migrantlar, ahvolimiz mana shunday. Uyga qaytari bo'lish kerak, lekin yo bo'lmasa boshqa davlatga chiqayotgan qilib qilish kerak. Endi boshqa davlat ham ko'z uchib o'tayotgan yo'q. Millionlagan odam boryapti. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. O'zbekistondagi ahvolni yaxshilash kerak. Boshqa iloj yo'q. O'zbekistonda ahvolni yaxshilash kerak. O'zbekistonda ahvolni yaxshilash kerak. Boshqa iloj yo'q. Boshqa iloj yo'q. To'g'ri, ahvol yaxshi-ku deydi, masalan, ahvoli yaxshi, mana hokim to'rani og'ziga kelgan narsani so'kib mazal qilib yaxshi yotdi. Balki mahalla raisining ahvoli yaxshidir. Balki mana yerdagi deputatlarni o'tirgan boyaki go'sht ko'p yeysan deydigan deputatlar ahvoli yaxshi albatta. Lekin xalqni, oddiy xalqni ahvolini yaxshilash kerak. Vaziyatni o'zgartirish kerak. Bo'lmasa bo'lmaydi, mana ko'rib turibsiz-ku. Kim qurbon bo'lyapti desa, o'zbek qurbon bo'lyapti. Kim fohisha bo'lyapti desa, o'zbek fohisha bo'lyapti, o'zbek tayyor. Kim qurbon bo'lyapti desa, o'zbek erkak qurbon bo'lyapti. Endi benamoz bo'lsang ham mana qurbon bo'lib ketaver ekansan, o'lib ketaver ekansan, benamoz bo'lsang ham betahor bo'lsang. Otxoldan chiqmay, chiqalmay,
Bo'lib ketaveramiz da shunday. Nima bo'lay? Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yana bir bor. O'zi ummatdalar xayrlashdi.